Vobkent ko'chalarini kezar ekanmiz, ko'zim to'satda mana shu ko'chada turgan mashinaga tushdi. Men yaratgan mashina quyosh elektromobili hisoblanadi. Bu quyoshdan energiya orqali harakati keladi. Mashinamda quyosh paneli bor, shu orqali o'zini o'ziga kerakli energiyani to'ldiradi. Bunda atpichatka bor. Kalit bo'lmagan vaqtda atpichatka bilan yo'q. Ko'rsata olasizmi? Marhamat. Hozir atpichatka tayyorlangan. Bu xuddi qo'l telefonga o'xshar ekan-a? Mana kaliti, mana atpichatka. Faqat sizning barmog'ingiz tekkanda ishlab turadimi? Faqat mana barmog'im. Qoyil, qoyil ekan. Bu bundan spidometr bor. Qancha volt qolgani, akkumulyatorda qancha volt qolgani ko'rsatadigan tablo. Mana bu esa richak oldinga. Bunisi orqaga. Bu yerda bunisi поворотник, ya'ni chapga o'nga, bunisi far. Stopni bosganda orqada stop degan yozuv chiqadi. Necha bor ko'chaga chiqyapsiz shu mashinada faxrlanib? Ko'p marta chiqaman. Shahzod 2021-yilda birinchi respublika miqyosida o'tkazilgan men ixtirochiman ko'rik tanlovida g'olib bo'lib qaytgan edi. Yangi texnologiyalar, innovatsion rivojlantirish vazirligi tomonidan o'tkazilgan ko'rik tanlovlarda repetitor robot loyihasi bilan ishtirok etgan edi. Shahzodni juda ham ixtirolari ko'p. Mana yaqinda mana shu mashina bilan yana o'sha innovatsion rivojlantirish vazirligi tomonidan o'tkazilgan Innovate ko'rik tanlovida respublikada birinchi o'rinni olib qaytdi.